assalomu alaykum xalqaro hayot dasturi studiyamizda men shohruh hamro rossiyada 18 mart kuni o'tgan prezidentlik saylovi natijasi rossiyaliklar uchun ham g'arb ommasi uchun ham oldindan ma'lum edi vladimir putin yana 6 yil davlatni boshqaradi kremlga ko'ra saylov adolatli va shaffof o'tdi ayrim kuzatuvchilar esa 2024 yilda hokimiyat uchun kurash avj olishini bashorat qilmoqda vladimir putin hokimiyatda qolganidan hech kim hayron emas bu uning prezident sifatida to'rtinchi bor saylanishi putin so'zlovchisi dmitriy peskov natijani shunday sharhlaydi 18 mart kuni o'tgan saylovlar rossiya jamiyati birdam ekanini ko'rsatdi birdamlik kimningdir hujumlari tufayli emas mamlakat rivojlanib borayotgani sabab yuzaga kelgan saylov natijasi buni ko'rsatib turibdi deydi u ko'pchilik bu fikrdan yiroq yaqinda rossiyalik bir necha progressiv siyosatshunoslar amerika ovozi rus xizmati bilan suhbatlashdi jumladan dmitriy oreshkinтакчто он <ean> победил putin yutdi lekin saylov sovet paytlaridagidek o'tdi unga alternativ nomzodlar yo'q edi sovet paytida ham byulletenda bitta ism bo'lardi ikkinchidan elektoratni saylov uchastkalariga olib kelishdi odamlar o'z fikrini aytishga qo'rqadi boshliq nima desa shuni qilishadi deydi oreshkin tahlilchi yekaterina shulman saylov haqqoniy o'tganiga ishonmaydi таких некоторых saylovdan keyin rossiya mudofaa vazirining bayonoti mashmashaga sabab bo'ldi vazirning so'zlariga ko'ra harbiylar va oila a'zolarining to'qson to'qqiz foizi saylovda ishtirok etgan sakson to'qqiz foizi oliy qo'mondonga ovoz bergan emish vazir buni qayerdan bila qoldi deb so'raydi shulman

adimr vladimiro n oreshkin fikricha putinning davomchisi faqat putin bo'ladi qaysi lavozimda bo'lishini bilmaymiz bosh vazir yoki yana prezident shunisi aniqki yildan yilga uning ketishi qiyinlashaveradi deydi uи с каждым годом все тяжелее oreshkinga ko'ra boshqa odam saylangan taqdirda ham elitaga yoqishi va putinga sodiq ekanini ko'rsatishi lozim bo'ladi 18 mart kungi saylovda vladimir putin 76 olti foizdan ko'proq ovoz olgan edi kommunistik partiyadan nomzod pavel grudinin taxminan 12 foiz bilan ikkinchi o'rinda qolgan nomzodlar o'n foizli marraga ham yeta olmagan biz xususan aqsh rossiya aloqalarini saytimizda yoritib tahlil qilib boryapmiz o'qing tomosha qiling vashingtondan men shohrux hamro omon bo'ling